Bugungidek ko'kdan yog'ilarkan nur, nurafshon bog'larda uchrashar edik. Ko'ngilda bir ajib halovat, huzur, huzur baxsh oqshomlar ajralar edik. Kelasanmi derdim, xayrlashar chog', kelaman deyarding sekin iymanib. Tilimning uchida hanuz shu so'roq, hanuz yuragimni aylaydi mayib. Yig'layapsizmi? Nega yig'ladingiz o'zi? Sabab nima? Nimadirlar esingizga tushib ketdi? Qo'shiq ta'sirli ekan. Baribir hammada bitta armonli muhabbat borda.